Aslam, Ultra yoki Umiko? Ultra. Javohir 18 uz yoki Avogadro? 18 uz. Fayozov yoki Suba? Suba. Sektor yoki Suita? Suita. Mani videomni qo'ygani uchun респект. Lapar Davron yoki Elit? Lapar Davron. Ali PUBG yoki Topali? Ali PUBG. Hasan Pekkich yoki Tiyo Timur? Tiya Temir. Qizlardan Filiza yoki Bonika? Filiza bo'la qolsin, kamandan bir Filiza bo'lsin. Ultra yoki Javohir 18 uz? Ultra. Suba yoki Suita? Suba bo'la qolsin. Lapar Davron yoki Ali PUBG? Ali PUBG. Tiyo Timur yoki Filiza? Tiya Temir. Ultra yoki Suba? Mayli, yana bir marta Ultra. Keyingisi Alimi, Tiyo Timurmi? Oy oy oy. Tiya Temir bo'la qolsin, mayli. Oxirgi final Ultrami, Tiyo Timurmi? Aslanboy. Real? Rahmat. Poyon? Okey. Shu.